Akrom Malik, Halqa, Qissa, 10. bob. Sher Muhammadbek Amir Olimxon bilan bo'lgan suhbatni eslash asnosida bir on o'yga cho'mdi. Ehson Hakim Afandi va Ibrohim Yorqin uni diqqat ila tinglardilar. Amirni men shunday qayg'uda ko'rdimki, umrum bino bo'lib u kabi anduhli boshqani uchratmadim. Deb o'tmish xotiralariga yana sho'ng'idi Sher Muhammadbek. Men o'z yelkamdagi vazifani bajara olmaganimdan ozurda edim. Kofirga yurtni berib qo'ydim. Bu sharmandalik edi. Shundan keyin ham tirik yurish istirobli, biroq mening g'amim Amir Olimxonning hasrati oldida dengiz tubidagi mushtumdek bir toshga aylanib qoldi. Amirning vujudidan bir alam harorati taralardi. Bildimki, u deyarli hech bir kishi bilan so'zlashmay qo'ygan. Sodiq xizmatchisi unga taom keltiradi. Yuvinishi uchun yordamlashadi. Amir ertadan kechgacha, oqshomdan tonggacha Qur'on o'qiydi. Mening kelganimni aytishganida kim u deb so'rabdi. Sher Muhammadbek Mujohid deb meni ta'riflaganlaridan keyin huzuriga kirishim uchun izn berdi. Sher Muhammad, dedi menga Amir Olimxon, bizning xalqimiz o'zi ham anglab yeta olmaydigan bir buyuklikdan, anglab yetganidan nadomati yurakni parchalaydigan tuballikka cho'kmoqda. Bu shunday tuballikki, unda odamzod yashashning maqsadini unutadi. Hayvon maqomiga, hayvondan ham pastroqqa tushadi. Qudsiyatdan aql bovar etmas darajada yiroqlashib, nahsiyatga shu qadar yaqinlashadi. Natijada inson va nahsiyatni ajratishga qiynalib qolasan. Sher Muhammad, hamma narsani boy berdik, dinni, iymonni, islomni kofirga berdik. Yurtni, vatanni bosqinchiga tekindan tekin taqdim etdik. Xalqni zolimlarga qullikka topshirdik. Undan ham mudhishrog'ini aytayim. Mudhishi shuki, kelajak nasllarni dushman qo'lida qoldirmoqdamiz. Tug'iladigan bolalarimiz Alloh deb, Muhammad Rasulullah sallallohu alayhi va sallam deb, millatim, davlatim, xalqim deb til chiqarmaydi. Ularning tili tog'utning ismini takrorlash ila chiqadi. Oyog'i shaytonning qadami bilan bosiladi. O'zligidan yiroqlashib Allohga munkar bo'ladigan, biri ikkinchisini vahshiylarcha qiradigan, eng dahshatli qiynoqlarga soladigan bir avlod dunyoga keladi. Bu avlod o'tmishga tupuradi, kelajakni ko'rmaydi, o'zini maqtab xudo deb ataydi. Olimlari jaholatni, qozilari razolatni tutadi. Valilari xiyonatla, murshablari jinoyatla tirikchilik o'tkazadi. Shoirlari munofiq, adiblari kazzobdir. Voizlarining yagona ishi xalqni aldashdan iborat. Bu avlod haqgo'ylarni o'ldiradi, mo'minlarni azobga soladi. Taqvo ahlini yolg'onchiga chiqaradi. Katta izzatni, kichigi hurmatni bilmaydi. Ayoli erlikni, erlari ayollikni xohlaydi. Bu avlod o'z halokatini ko'radi.
biroq his etmaydi. O'z saodatini anglaydi, lekin intilmaydi. Hamma chiroyli ishlarni zinat uchun bajaradilar. Biror kas qalbini isloh etishga ishtiyoq topmaydi. Bu avlodning biri ikkinchisini sotadi. Boshqasi boshqasiga furib beradi. Hargiz boshi birikmagay, hargiz ahillik neligini bilmagay. Amir Olimxon shunday gapirdiki, ranglari oqarib, soqollariga qadar qaltirab ketdi. Ojiz ko'zlaridan hatto yosh sizib chiqdi. Nafas olishi da qiyinlashdi. Men esa shu qadar mutaassir bo'ldimki, ixtiyorimni yo'qotib, Astagfirullohu aliyul azim va atubu ilayh deb yuborganimni sezmay qoldim. Astagfirullah deb mujohid astagfirullohni aytdi. Shonimga ko'p nojoiz so'zlar yog'iladi. Behad ko'p ayblar ila ayblandim. Xayriyatki, u ayblarim o'zimda bor, gunohlarning oldida hech narsa. Men taxtda 10 yil o'tirdim. 10 yilni men Buxoroy sharifning sharafini tiklashga sarf etdim. 10 yil tin olmadim. 10 yilim behalovat o'tdi. Nurab bo'lgan azim davlat imorati poydevorini qayta tiklashga Allohim qodir qilgan darajada azm etdim, mujohid. Rayiyatni bilmasmidim, bilardim. Dindorligimiz holini bilmasmidim, bilar edim. Tashqaridan kelayotgan balo naqadar ulkan bo'lsa, ichimizdagi ofat undan 2 barobar ulkan edi. O'ris bizdan qavi edi, biz esa zaif edik. O'ylama, Sher Muhammad, jismda zaif edilar, qurolsiz zaif edilar deb o'ylama. Jismga quvvat beradigan, qurolga qudrat ato etadigan narsadan ayrilgan edik. Bu dinimiz edi. Ulamolar, sadrlar, beklar, qozilar, lashkar, talibi ilmlar, ya Rabbi, hammamiz ko'rlar podasi edik go'yo. Olovdek yonasan, so'zingni his etmaydilar. Shijoatdan ayro o'likka o'xshaydilar. Hammamiz oxirini unutib, dunyo zindonining eng tubiga, zulmatning zulmatiga o'zimizni o'zimiz zanjirband etgandik. Men lol edim. Amirning nuqtasiga ko'tarilmoqqa tirishdim. U muammoga qay nuqtadan qarayotganini bilgim kelardi. Sher Muhammad deb davom etdi Amir. Muhojiratda yillarki ro'zadorman. Islom kishvarini kofirga boy bergan bir amirning bu dunyoda to'yib ovqat yemoqqa haqqi yo'q zotan. Ochlik ruhingni tozalaydi. O'zgalarga ko'rinmagan sarhatlar senga ko'rinadi. Men bu sarhatlarda ana shu aytganlarimni idrok etmoqdaman. Amir hazratlari, dedim men istirob ila. Siz shunday narsalarni bayon ettingizki, go'yo
Cehennemge rubara keldim. Nahot bizning yurtga xalqqa bir imdod bo'lmasa, bir najot yo'li topilmasmi? İmdat Allah'ın kelamı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetidir. Najot şu ikisiga ergashmoq bilan paydo bo'lajak, deb javob berdi amir. Biroq bu haqiqatni anglab yetkunimizcha bizga necha 10 yil yo'q, necha 100 yil kerak. Buni bilmayman. Millat o'zini xorlikda ekanligini anglamaguncha u najot haqida zinhor o'ylamagay. Sher Muhammad, qadim sharifimiz, qadim buyukligimiz o'z-o'zidan qaytadi deb xayol qilma. Bu xayol bir xom ta'ma xolos. Qadim qudratimiz ortida bobolarimizning ming chaqirimlik yo'llari bor. Otlarning kishnashlari, qilichlarning jangi, qonlar to'lib oqqan daryolar bor. Biz bu qudratni g'aflatimiz sababli yo'qotdik. Uni bir kunda yo'qotmadik, juda sekin yo'qotdik. Buyuk davlatimiz o'zimizga sezdirmasdan nurab yer bilan yakson bo'lib yiqildi. Uni yana aslidek tiklamoq uchun ajdodlar bosib o'tgan yo'lni xuddi ular kabi bosib o'tmoq lozim. Bobolarimiz azim qudratga erishib oliy davlatni qurish uchun naqadar mashaqqat chekkan bo'lsalar, xuddi o'sha mashaqqatlar kutib turibdi. Biroq bu sharafni his etadigan, bu azamatni, bu qudratni taniydigan nasllar qachon tug'ilib, bu yo'lga jonlarini tikib otlanishlari yolg'iz Robbimizga ayon. Amir Olimxon ana shularni so'yladi. Men amirga u ko'rsatgan ulug' yo'ldan yurishimni Alloh yordamchi bo'lsin dedi. Men Afg'on tog'larida, Turkman sahrolarida lashkar yig'ib, kofir o'risga qarshi jihad qilib, yurtimni uning harom oyog'idan poklamoqchi edim. Shu maqsadda Istanbulga keldim. Bu yerda esa qazoi qadarda bor ekan, ikkinchi ko'zimdan ham ayrildim. Shu yerda qolib ketdim. Sher Muhammad Bekning qayg'uli qissasi Ehson afandiga ham Ibrohim Yorqinga ham kuchli ta'sir qildi. Qarshilarida o'tirgan keksa pahlavon qanoti kesilgan, ko'zlaridan mahrum qilingan burgutga o'xshaydi. Uning yuragi yonyapti, shijoati vujudiga sig'maydi, biroq yurishni istamay qolgan oyoqlar, ko'rishni xohlamayotgan ko'zlar u shijoatning namoyon bo'lishiga izn bermaydi. Ibrohim, basharti ko'zlarim ko'r bo'lib, oyoqlarim yurib turganda edi. Otimga minib ota Turkistonimga ketardim. Dedi u yana bir xayol jimlikdan keyin. Subhanalloh, dedi Ibrohim yorqin. Ot ustida jangchilarga xos sharaf ila shahid bo'lmoq orzuyimdir. Robbim bu orzuyimni ijobat etgaymi, yo'qmi bilmayman, deb qo'ydi Sher Muhammadbek. Ular kechgacha keksa mujohidning ziyoratida qoldilar. Kenja o'g'il Abdulloh tuzaldi. U yangi mahallani ham tezda o'zlashtirdi. Tengdoshlarining tilini topdi. O'zidan katta bolalarga qo'shilib, maktablarga ham borib yurdi.
İbrahim Yorqinga Sher Muhammadbekning mahallasi yaqinidan hovli topib berishdi. Ixcham, uchta xonasi, oshxona, hammomlari bor, asosiysi hovlining etagidan ariqda suv oqadi. İbrahimning ayoli Robiyaning qalbi shodlikka to'ldi. U salkam bir oyga cho'zilgan safarning mashaqqatlari tugab, Alloh ularga gulday maskan ato etgani uchun shukronalar keltirdi. Qisqa fursatda Ibrohim Yorqin xonadoni eng fayzli, eng barakali xonadonlardan biriga aylandi. Robiya ertadan kechgacha hovlini obod qilish, ro'zg'orini tartiblash uchun kuymanadi. Ibrohim esa shu yerlik yordamchilar ko'magida kichik do'kon ochdi. Oradan yillar o'tdi. Avval Sher Muhammadbek, keyin Ehson Hakim afandi vafot etdilar. Zamon o'zgardi, odamlar o'zgardi, yer shari bo'ylab bir shamol esardi go'yo. U shamol qaysi insonning tanasini silab o'tsa, o'sha inson faqatgina rohat va farog'at muxlisiga aylandi. Rohat va farog'at oliy qadriyat maqomiga ko'tarildi. Insoniyat qiziq tomoshalarni, yoqimli ohanglarni, maqtov va faxrni, lazzat va huzurni, nafis qomat va go'zal chehralarni, ehtirosli nafas va tuganmas shodlik talabgori bo'lib qoldi. Hayot shu talab ustiga qurila boshlandi. Maqsadlar, niyatlar faqat shu manzillarga qanot qoqdi. O'tmishning ruhoniyat olamidagi soflik irsiyatini saqlagan ildizlar qirqildi. Zamin hayoti tomiri qurib, shamol o'ynab yurgan qoqshol daraxt qiyofasiga kirdi. Hamma yangi rang izlaydi, yangi shakl qidiradi. Eski ranglar zerikarli, qadim shakllar keraksiz go'yo. Rang va shakllar ahamiyatga aylandi, uning ichi unutildi. Harakatlar ma'nodan, so'zlar haqiqatdan ayrildi. Zamon ana shunday o'zgardi. Ajdodlar orzusi avlodlar nazdida qadrsizlandi. Ajdodlar yo'lidan yurilmay qo'yildi. Yurilmagan yo'lni tikan bosdi. Nasllar to'da-to'da bo'lib har tomonga sochildilar da yurayotgan joylarini yo'l deb atadi. Biroq bu holni idrok etuvchilar kam edi. Zotan hamma shu iqlim asiri, undan tashqarida nafas olmagach, toza havoni tanimoq mumkinmi? Ibrohim Yorqin xonadoni kengaydi. U turmushga kirib kelayotgan har bir yangilikka teran razm solardi. Odamlarning shoshib qaygadir chopishlariga qarab, oynai jahon tasvirlarini ko'rib, ovoznigor sasini tinglab insoniyatga ulkan to'fon yaqin qolganini sezardi. Bu albatta rosmana to'fon emas. Ramziy bir to'fon edi. Qalblarni mah etadigan mehru oqibatni oldirib, barchani xudbinlik zindoniga yakka-yakka qamaydigan to'fon edi bu. Ibrohim Yorqin ruhoniy o'tmishning eng so'nggi vakili edi. U farzandlariga o'zi ko'rayotgan haqiqatlarni anglatishga tirishdi, ko'p tirishdi. Shunda to'kis angladiki, jigar go'shalari go'dak ekanidayoq ularning ongi va qalbiga begona urug'lar kelib tushibdi. Ibrohim Yorqinning to'ng'ichi savdoni tutdi. Keyingisi, ya'ni Abdulloh Yorqin yangi sohaga kompyuter ilmiga qiziqdi. 4 nafar qiz ko'rgandi. Ularning biri shifokor, biri muallima, qolgani uy bekasi bo'ldi.
O'tmishdagi toza dard yuki, shan qayg'usi Abdullohning yelkasiga ortilgandi. Biroq u buni bilmasdi. Uning qalbi tubida o'zlik ehtiyoji deb atalgan vulqon yashirin edi. Bu vulqon otilsa, o'z sohibini hammadan avval kuydirishi muqarrar. Ana shu muqarrar hodisa Abdulloh Yorqin Urumchiga borganida sodir bo'ldi. Bu paytga kelib Ibrohim Yorqinning yoshi 60 ga yetgan Abdulloh uylanib bir o'g'il ko'rib, uni katta bobosining ismi bilan Qilichbek deb chaqirgan edi. Xitoyda, ayniqsa Shinjondagi voqealar daragi yer yuzi bo'ylab tarqalayotgan pallada Abdulloh Yorqin Urumchiga borishini otasiga aytdi. "Nima qilasan u yerda, bolam?" deb so'radi ota. "Uyg'urlar uchun ta'lim dasturi ishlab chiqdik. U yerdan bu dasturga munosiblar tanlandi. So'nggi sinovga meni taklif qilishdi. Hakamlik uchun." Sababni izohladi o'g'il. Ibrohim Yorqin chuqur o'yga botdi va dedi: "Xalqimiz hozir qullikda yashamoqda, o'g'lim. Qul bo'lgan xalqning ichidagi munosiblar rag'bat va imkoniyatdan mudom mahrumdirlar. Senga u joylarda ziyon yetishidan qo'rqma," deb xavotirini bayon etdi ota. "Ruxsat bersangiz ota yurtga borsam, Xotan, Yorkent, Qashqarni ziyorat etsam, yurak yuragimda nimadir o'sha tuproqlarga tortayotir," dedi Abdulloh. "Bolam, o'sha tanlov sensiz ham bitar," dedi Ibrohim Yorqin o'g'lini yuborgisi kelmay. "Zulm makoniga kirishga bu sabab arzimaydi." Abdulloh indamadi. Uyg'ur yurtiga borish istagi uni qamrab olganini otasi sezdi. Sezdi-da noiloj dedi: "Mayli. Juda ham borging kelibdi. Borib kela qol. Allohning panohida bo'l." Abdullohning yuzi yashnadi. Astoydil hozirlik ko'rdi. Bir haftadan so'ng otasidan duo so'radi. Xotini Rohila bilan xayrlashdi. O'g'li Qilichbekni ko'tarib peshonasidan o'pdi. U 10 kunda qaytishi kerak edi. Shuning uchun safarini hammaga bildirmadi. Bu safar uzoq yo'llarga cho'zilmoqdan, ota-onasini, oilasini, bu kunlarini chuqur mung ichida eslashidan u bexabar edi zotan. 10-bob tugadi.